Endi yo'l harakati qoidalari buzilishiga oid ma'lumotlar 48 soat ichida kelmasa, ular bekor bo'ladi. Qimmatbaho metallar va qimmatbaho toshlarni noqonuniy qazib olganlik uchun jinoiy javobgarlik belgilanmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining bu galgi yalpi majlisida ayni masalalarga qaratilgan qonun loyihalari muhokama qilindi. Ma'lumki, yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik qo'llaniladi, ammo ayrim hollarda ma'lumot huquqbuzarlik sodir etilgandan so'ng bir necha oy o'tib ijroga kelib tushayotganligi ko'plab tushunmovchiliklarga sabab bo'lmoqda. Bu fuqarolarning sodir etilgan huquqbuzarlik holatini tan olmasdan jarimalarni to'lashda qiynalishiga olib kelmoqda. O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishga qaratilgan qonun loyihasi bilan yo'l harakati qoidalari buzilishiga oid ma'lumotlar jarima solish to'g'risida qaror chiqarishga vakolatli bo'lgan mansabdor shaxsga 48 soat ichida yuborilmagan bo'lsa, ishni ko'rib chiqishni to'xtatish belgilanmoqda. Bundan tashqari, Vazirlar Mahkamasining qarori bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarining 67-bandida yuk avtomobillariga faqat chapga burilish yoki qayrilib olish uchun yo'lning chetki chap qatorini egallashga, boshqa hollarda chap qatorda harakatlanish taqiqlangan hamda 107-bandida chapga burilish yoki qayrilib olishda haydovchi qarama-qarshi yo'nalishdan to'g'riga yoki o'ngga harakatlanayotgan transport vositalariga yo'l berish shartligi belgilangan. Lekin bu talabni buzganlik uchun kodeksda javobgarlik mavjud emas. Shunga asosan qayd etilgan qoidalarga rioya etmagan haydovchilarga nisbatan ma'muriy javobgarlik belgilash taklif etilmoqda. Shuningdek, qonun loyihasida kichik hajmli elektr dvigatelli transport vositalari hamda skuter, moped, velosiped haydovchilari tomonidan sodir etilgan huquqbuzarliklar uchun ma'muriy javobgarlik belgilash nazarda tutilmoqda. Shundan so'ng yer va yerosti boyliklarini asrab qolish hamda muhofaza qilishga qaratilgan qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Qonun loyihasi bilan qimmatbaho metallar va qimmatbaho toshlarni noqonuniy qazib olganlar uchun javobgarlikni kuchaytirish nazarda tutilmoqda. Foydali qazilmalarni oltin izlovchilar usulida ruxsatnomasiz qazib olish ko'p miqdorda bir guruh shaxslar yoki uyushgan guruh tomonidan sodir etishni og'irlatuvchi holat deb topilib, og'irroq javobgarlikka sabab bo'lishi nazarda tutilmoqda. Ikkinchidan, foydali qazilmalarni ruxsatsiz qazib olish uchun ma'muriy javobgarlikka tortilgandan so'ng bir yil ichida takroran sodir etish jinoiy qilmish deb baholanishi taklif etilmoqda. Majlisda shuningdek nogironligi bo'lgan shaxslarning huquq va erkinliklarini mustahkamlash, giyohvandlik vositalarining qonunga xilof ravishda muomalasiga qarshi kurashishga qaratilgan qonun loyihalari ko'rib chiqilib, bir ovozdan ma'qullandi. Madina Umarova va Asror Ibrohimov, Yoshlar.